Mana qara, shoshilib turganda ham shunaqa kech qoladimi, ha? Ey odam degani. O'rtoq 80 qidirib kechga qolib ketdim. Hozirgi odamni ko'rdim, shahardan chiqayotganimizda turuvdi. Angrenga yetib kelyapmiz, yana chiqdi yo'limizdan. Yo'q, adashayotgandirsan. Odam odamga o'xshaydi-yu. Yo, adashishim mumkin emas. Yana yo'limizdan chiqsa to'xtaymiz. Ha, mayli, xo'p. Ana, ana, ana odam. To'xta, to'xta, to'xta. Aka, yo'limiz vodiyga edi, chiqib ola qoling. Yaxshi bo'ladi. Qayerdandir kuygan hid kelyaptimi? Brat, mabodo o't-o'tingiz yonmayaptimi? Brat, tag'in noto'g'ri tushunma. Og'ayni ozgina hazilkashroq, kulishib ketaveramiz, to'g'rimi? Mana shu men aytgan joy. Bo'ldi, ketdi.